Ishtixon tumanida sifatli ta'lim, kuchli jamiyat shiori ostida 2-chi ustozlar milliy forumi o'tkazildi. Hozir shu haqda. Forumda maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi muassasalar direktorlari, xalq ta'limi a'lochilari, ilg'or va tajribali pedagoglar qatnashdi. Dastlab ishtirokchilar tumandagi Barkamol avlod bolalar maktabida bo'lib, u yerda iqtidorli o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishishdi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, bugungi kunda mazkur maktabda 7 yo'nalishda 65 ta to'garaklar faoliyat yuritmoqda. Yosh iste'dodlarga bu yerda o'z sohasining mutaxassislari ta'lim-tarbiya berishyapti. Tadbir ishtirokchilari bu yerdagi to'garaklar faoliyati iqtidorli yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar bilan yaqindan tanishishdi. Shuningdek, iqtidorli yoshlarning iste'dodlaridan bahramand bo'lishdi. Shundan so'ng tuman hokimligining majlislar zalida 2-chi ustozlar forumi o'tkazildi. Unda so'z olganlar bugungi kunda yurtimizda o'qituvchilarning nufuzini oshirishga qaratilgan tizimli ishlar olib borilayotganligi, shunga mos tarzda ta'lim sifatini oshirish, chet tillarini puxta o'rganish, moliyaviy savodxonlikni oshirish hamda amaliyotga bog'lagan holda dars o'tish zamon talabiga aylanib borayotganligini ta'kidlashdi. Bundan tashqari, o'tgan o'quv yilida erishilgan yutuqlar, yo'l qo'yilgan xato-kamchiliklar, ta'lim tizimidagi islohotlar, yangi o'quv yiliga tayyorgarlik borasida amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tishdi. Tadbir davomida 2022-2023 o'quv yili davomida o'zini har tomonlama namoyon etgan o'qituvchilarning bir guruhiga tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi.